Qachon bir banda namoz o'qib boshlasa, uni gunohlari olib kelinadi. Namozga kirdingiz, Allohu akbar deb quloqni qoqib, qo'lni bog'ladingiz. Gunohlaringiz olib keladi. Sizni yuqoringizga olib keladi, xuddi bulutga o'xshab sizni boshingiz yuqorisiga olib keladi gunohlar. Faju'lat ala ra'si. Keyin bu sajda qiladi. Sajda qilgan paytlarida gunohlar uning boshlariga qo'yiladi dedi. Va atiqi, va uning bo'yinlariga qo'yiladi dedi. Har sajda ruku qilganda uning boshlariga qo'yilgan, bo'yinlariga qo'yilgan gunohlar to'kilaveradi dedilar. Voy, sajdadan shoshayotgan birodarlar, shoshmang sajdadan. Ba'zilar shunday shoshib turadi, gunohni bergisi kelmaydi-da. Yelkalaridan, bo'yinlaridan to'kilayotgan gunohni bergisi kelmay tez turib oladi. Sajdada shunday turing. Mana bu hadisni eslang endi. Sizni bo'yningizdan, yelkangizdan gunohlar to'kilar ekan. Rukuni, sajdani ko'paytiring. Ruku qilib turganingizda, sajda qilib turganingizda mana shu hadisni eslang. Hozir meni gunohlarim bo'ynimga qo'yildi. Meni gunohlarim boshimga qo'yildi. Hozir men sajdadan turganimda, men rukudan turganimda gunohlarim to'kiladi deng.